x kub taqsim 3 bo'ladi. Teskarisi bo'ladi. To'g'rimi? Minus 3 bu koeffitsient. Mana bu x kvadrat deganim x ning minus 2-chisi bo'ladi. To'g'rimi? X ning minus 2-chisi ku. 3 ko'paytirib x ning minus 2-chisi. Цепочка yo'qotib qo'ydim. Qayerda yo'qotdi? Boshida. Integral teskari ku. Integral teskarisi ku. Demak, mana shu c ni qoldirsa 7 beradimi или 6 mi mark? Shuni qoldirsin? 10 da. 10. Ha, bittasiga 10. Ha. 10 30. 15 30. Bitta savolingiz 15. Bitta savolingiz 30. Ikkita bo'lsa 15 dan, uchta bo'lsa 10 dan. 6 ta bo'lsa 5 dan. 5 ta bo'lsa 6 dan. Tugatib qo'ya qolaychi endi. Tushunarli? Qaytadan integral 1 dan 3 gacha 2x kvadrat minus 3 taqsim x kvadrat dx edi. Birinchisi 2 koeffitsient. X kvadratni boshlang'ichi. 2 ga 1 qo'shaman, x ning kubi bo'ladi. Xuddi shunga bo'laman. Shunaqaydi-ku integral. Ha, bo'ldi. 3 qayerdan keluvdi? 2 ga 1 qo'shaman. Xuddi shu tushadi pastga. Bo'ldi, formula. Chunki bundan hosila olsam 3 tushadi, 3 bilan ketadi. Bitta kamaysa kvadrat qoladi. Da. Plus edi bu, plus 1 edi. Plus 1 edi, n plus 1 pastga tushadi. Bo'ldi, tushundim. 3 bu koeffitsient, x ni minus 2 darajasi-ku. Bunga 1 ni qo'shaman, xuddi shunga bo'laman. Minus 2 plus 1 ga bo'laman. X ni minus 1 taqsim minus 1 bo'ladi. Minus 1 bu plus 1 bo'lib ketadi. Bundoq qilaman-da, buni olaman 1 dan 3 gacha. 1 dan 3 gacha. Qanaqa topaman? 3 qo'yib chiqaman, 1 ni qo'yib chiqaman, ayiraman. Tushunarli? 3 qo'ysam nima bo'ldi? 2 ko'paytiruv 3 ning kubi taqsim 3 plus 3 taqsim pastga tushib ketadi, 3 taqsim 3. Mana bu 3 qo'ygan. Minus endi 1 qo'yaman, 2 ko'paytiruv 1 ning kubi taqsim 3 qo'shimga plus 3 taqsim 1. Bu hisoblanadi. Tushundim. Videolarni tashlab berdim, mana bu tashlayman. Qo'ldan